Assalomu alaykum, kanalimizning qadrli muxlislari. Bugun biz sizlarga bir necha foydali maslahatlarni beramiz. O't pufagida tosh yig'ilganda kashnich o'tini va uning ildizini qaynatib ichish lozim. Ushbu qaynatma o't haydaydi hamda o't pufagidagi toshni tushirishga yordam beradi. Tabobat tahlili bo'yicha unaqay odamning nafas yo'llari, o'pkasi, ayniqsa jigari chapaqay odamnikiga nisbatan sog'lom va baquvvat bo'ladi. Shuning uchun bolani yoshligidan o'ng qo'lga o'rgatish lozim. Ma'lumki, qabziyat barcha kasalliklarning boshi sanaladi. Aytishlaricha, ich qotishi tufayli 50 dan ortiq xastalik kelib chiqadi. Agar ich qotishi qiynayotgan bo'lsa, bo'ri o'tini xina suvi bilan aralashtirib, qoringa surkash foyda beradi. Agar boshda kepak, ya'ni qazoq bo'lsa, bir siqim no'xatni yanchib, unga sirka va asal qo'shib aralashtiriladi. Shu aralashmadan boshga surkab, bir soatdan so'ng yuvib tashlansa, qasoqlar butunlay ketadi. Salomat bo'ling!